Bolla hammaga salom. Nima gapirlar? Tinchmi? Charchamayapsizlarmi karantinda bolla? Bolla, mana shu muzikaga yomon ishqim ketdi. Kimda sabuferi bo'lsa, mana shu muzikani bitta qo'yib ko'ringlar. To'g'risi, mashinani vasha shaqqillatdi yergan. Atak vasha to'g'risi titratdi shotdi. Bitta eshitib ko'ringlar, mana o'zingizlar bilasizlar bolla. İçinde kana kadar nefes alışı kıyılanı koydu. Lekin juda ham kuchli müzik ekan. Eshi kana kadar anu tixi müzik ekan o'xshaydi, lekin yoradigan müzik ekan bolalar. Dazi men bit dinlarni shaqqillatdi shotdi bor. Odam mazza qildi. Uyda zerikib o'tirdim, mashinani qizdirgani tushdim. Mana shu muzikani bitta eshitib ko'ray dedim. Qanaqadir to'g'risi yomon ham kuchli muzika ekan. Muzikani to'g'risi bolalarning qasini zuki oddiy muzika o'xshaydi, lekin basi haqiqatdan buzib yuborar ekan. Men bu muzikani opisaniyaga yozib qo'yaman. O'sha nima muzikaligini skachat qilib bitta naushnikdan eshitib ko'ringlar bolalar, bilib olasizlar. Hammaga xayr, video yoqqan bo'lsa like bosinglar. O'sha nima deydi? Karantinda zerikmasdan o'tiringlar bolalar. Hammaga xayr.